Gap yo'q. Necha kishi so'raganini aytaymi Nasiya savdoga? Juda ko'pchilik Nasiya savdoga qo'ying, Nasiya savdoga. Premier pozitsiya, Premier Plus. Yil necha? 24. 24. Necha pul bilan Nasiya savdoga chiqar? Yakson qilaymi, aka, shu kun? Ha, 2000 bilan. 2000 bilan. Краска bormi? Top toza, aka. Краска top toza. Erta Nasiya savdoga qo'yganimdan keyin 2000 bilan qo'yganman, lekin bank qilib beraman demaysiz. Aka, Erkakchalar. Родной, bizda hammasi o'zimdan chiqadi. Qarangda, aka, odamlar ko'nglini xotirjam qilib olsa bo'ladimi? Ha. Ko'pchilik Nasiya savdoga olishdan qo'rqadi. Nima uchun? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, og'a. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Savdoga baraka. Rahmat. Rahmat. Akamda yaxshi mashina bo'ladi. Koreysdan ishlagan omad. Rahmat. Bosamiz. Otabek avtoga. Rahmat. Siz zo'risiz. Esdan chiqmasin. Siz zo'risiz. Sog' bo'ling. Ko'nglini xotirjam qilib yursa bo'ladimi? Aka, 100% shundaylar bor, akajon. masalan, banki bor, krediti bor, mashinalarni Nasiya savdoga beraveryapti. Erta to'lab bo'ladi, оформление ga kelgandan keyin o'sha egasi Nasiya savdoga bergan odamni ham topolmaydi, mashinani dokumentini ham topolmaydi. Unaqa narsa bo'lmaydi. Yo'q, aka. 100%. Mashina техпаспорт shaxsan o'zimni nomimda O'zingiz nomingizda. Оформить qilib olganman. Bitta nomer olaman, nomer. 90 ku demoqchi. Оформить qilib olganman. ГАИ dan bitta nomer olaman. Bosh to'lov 2000 bilan chiqadi. Техпаспорт Mirzayev Azizjon Shuhratovich shaxsan o'zim nomimdan. Ha. Muammosi yo'q. Краска si? Yana xotirjamlik bo'lishi uchun, man bilasiz, man 10 yillik savdogar, shu bozorda odamman, hamma taniydi. Man endi manda shunday narsa borda, manda shundaylar kelgan. Olay bu Koreysdan o'tishimdan olay shunday gap bo'lgan. Bobo, shu bozor ichida yuribsan, ishonchli odamdan Nasiya savdoga olib ber deganda. Man Nasiya savdoga o'tiga tushmayman. Bo'lmasa, o'taga tushib, shundaylar bo'lganda, o'taga tushsang agar 100 dollar pulingni beraman degan. Man tushmayman. Bizda unaqasi Erta yo'q. erta u berolmay qolishi mumkin yo bunda dokumentda muammosi bo'lib qolishi mumkinda. Shuning uchun ham Nasiya savdoga uncha-munchaga To'ppa-to'g'ri, o'taga aka. tushishni Запаска lar tushgani yo'q hali. Bunda muammo bo'lmaydi. Yo'q, umuman. Ishimiz shu, aka, bizning. 2000 bilan chiqadi. Bosh to'lov eng kami 2000 bilan. Bir yilga qancha bo'ladi? Kelishamiz. Tepasida. Qancha? Bosh to'lovni yakson qildik, u yog'ini ham yakson 10 qilamiz. mingga qancha mindirasiz? Hisob bilan. Ne, qancha? Eldan 500 dollar arzon. 200, 2,5 ming mindirasizmi bir yilga? 3 qilib beraman. Ya 2,5 ming. 3. Aka, baland, hamma 3000 mindiryapti. 3, 3. Hamma 3000 mindiryapti, aka. Bo'ldi, 200 kam. 2700. 800. 700. Ha, 700. 700. Bo'ldi. Ko'ndirsa agar 2,5 ming mindirasiz. Sizga yo'q deb bo'ladimi, aka? 10 mingga mana akamiz 2700 mindiraman. Koreysdan kelsa. Bir yilga. Koreysdan. Nomer telefoningizni ayting. 77 342 70 00. Kerak bo'lsa nomiga o'tkazdirib taxt qo'yib bera olasiz. 50% to'lov bo'lsa. 50%. Ha. Bo'lsangizlar, ekranga like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin, shunaqa variantlar ham chiqarib turamiz, faqat yaxshi-yaxshi akalardan. Sog' bo'linglar.